O'zbekiston Respublikası uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish vazirligi vakillari, Surxondaryo viloyat boshqarmasi mutasaddilari, markaziy va mahalliy ommaviy axborot vositalari xodimlari ishtirokida Termizdagi matbuot uyida matbuot anjumani o'tkazildi. Dastlab ishtirokchilarga uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish vazirligi viloyat boshqarmasining vazifalari, kommunal xizmatdagi o'zgarishlar, hukumatimiz tomonidan qabul qilinayotgan farmon va qarorlar ijrosi yuzasidan ma'lumotlar berildi. Aytish joizki, iqtisodiyot tarmoqlari, ijtimoiy soha obyektlari va ko'p kvartirali turar joy fondini 2021-2022 yillarda kuz-qish davrida barqaror ishlashga tayyorlash bo'yicha sezilarli ishlar amalga oshirilmoqda. Ta'kidlandiki, hozirgi kunda barcha viloyatlarda davlatimiz tomonidan kommunal sohada belgilangan vazifalar ijrosi va aniqlangan muammolar bo'yicha taklif kiritib borish monitoringini yuritish uchun shtablar tashkil etilib, sohaga aloqador korxona va tashkilotlarning mas'ul xodimlari biriktirildi. Surxondaryoda kommunal sohada kamchiliklar ko'p bo'lsa-da, lekin uni bartaraf etish uchun katta harakat tashlangan. Kommunal sohani kamchiliklarini bartaraf etish bo'yicha ancha ishlar qilingan ekan. Masalan, hozir bitta boshqaruv servis kompaniyasiga bordik. O'rganish natijasida shuni aniqlandiki, o'tta juda jadal hozir biz yangi bo'lishiga qaramasdan bu boshqaruv kompaniyasi juda jadal bosqichlarda jadal qadamlar bilan boshlangan. O'tta 1184 qisqa raqamli onlayn raqami bor, 24 soat ishlar ekan. Kim qachon telefon qilsa, albatta uni borib oldini olib, bu muammoni bartaraf etish bilan shug'ullanayotganini ko'zimiz bilan ko'rdik. Undan tashqari DNOga chiqqanimizda o'tda ham fuqarolardagi juda ham yaxshi murojaatlarga har bir murojaatlar bo'yicha tekshirganimda ham har bir murojaat o'z vaqtida bajarilgan, yopilgan, fuqarolar xursand hammaligi. Bu bizga hozir birinchi bosqichda o'rganishda kelgan bo'lsa, yanvar oyiga xudo xolisa rejalashtirganmiz, keyingi o'rganishimizni uni biz seminar tariqasida uyushtirmoqchimiz. Qanaqa oldingi eskilik sarqiti tekshirish emas, kimdir jazolash emas, kimdir ishdan olish emas. Ya'ni aynan mana shu qotib qolgan bir o'z ishini oldiga tortib ola olmayotgan, bo'shashib qolayotgan insonlarni yoki o'sha fuqaro mana shu joyga o'tirib eplab ketaman deb niyat qilib keladi har bir fuqaro. Bu unga tortuvchi, bir o'rgatuvchi odam bo'lmagandan keyin biz vazirimiz bilan maslahatlashgan holda xudo xolisa shunaqa aniq uyushtirmoqchimiz, seminarlar tashkil etamiz. Onlayn seminarlar bo'ladi. Joyliga chiqib seminar tashkil etamiz. Har bir soha, har bir tizim bo'yicha. Nafaqat yig'ma axborot tahlil bo'yicha, balkim issiqlik manbai bo'yicha o'zimizni mutaxassislarni jalb etamiz. Suv bo'yicha mutaxassislarimizni, inson resurslari bilan har bir sohadan biz seminar ishlatib, shu kommunal sohani yuqori bosqichlarga olib chiqmoqchimiz. Qachonki fuqarolarimiz xursand bo'lib ularni hayoti farovon bo'lsa, biz ham xursandmiz. Bugungi matbuot anjumani juda ham kerakli savollar berildi. Kerakli savollarga balki sizlar javoblarimizdan qoniqdinglarmi, yo'qmi, bilmaymiz-ku, men o'ylayman, vaqt ko'rsatadi. Bu faqat hozir va'da bo'lib qolishini xohlamayman. 2 oydan keyin amalda ko'ramiz. Shuningdek, hududlarning yo'l infratuzilmasi, muhandislik kommunikatsiya tarmoqlari, ko'p qavatli uy-joylar, ijtimoiy soha obyektlarini rivojlantirish va shu asosida aholining turmush darajasini yanada yuksaltirish orqali aholi farovonligini ta'minlash, ularning o'z hayotidan mamnun bo'lib yashashlarini kafolatlash maqsadida O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 51-52 sonli qaroriga asosan Termiz shahridagi 24 ta mahalla hududida joylashgan ko'p qavatli uy-joylarga sifatli va zamonaviy kommunal xizmatlarni ko'rsatish maqsadida boshqaruv kompaniyalarini tashkil etish uchun ochiq tanlov o'tkazilib, boshqaruv servis kompaniyasiga biriktirildi. Anjumanda ana shu o'zgarishlar haqida ham to'xtalib o'tildi. Uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish boshqarmasi tizimida 51 ta shirkat, 13 ta boshqaruv servis kompaniyasi xizmat ko'rsatyapti. Viloyatimizda 1485 ta ko'p qavatli uy-joylar mavjud bo'lib, bugün günde bana şu üyeler için 2017 yıldan bir yıl 86 milyard bank kredileri ajratılıp bana şu krediler hazır günde heması bana şu üyelerde köp kuvvetli üyelerde tam kısmı gel, fasat kısmı gel, kriş yolakları gel ajratılgen. Bundan taşkar bana şu 2021 yılda dastur bu içe şu abad kuşlar, abad mahalle dasturumuzda 46 ta üy ko'p qavatli uy-joylarni ta'mirlash bo'yicha obodonlashtirish ko'p qavatli uy-joylarni atrofini bunga 4 milliard 300 million mablag' ajratilgan.
kış mavsumu için ajratilgan mablag'larimiz ham dastur asosida to'liq hozirgi kunda bajarildi. Bizlar mana shu ko'p qavatli uy-joylardagi barcha muammolarni yechishimiz maqsadida Respublikasi prezidentining 2021 yil 19-iyunda 51-52 sonli qarori chiqdi. Bu qaror aynan ko'p qavatli uy-joylarni boshqarish tizimini yanada takomillashtirish, o'sha ko'p qavatli uy-joylarda yashayotgan aholining roziligini olish bo'yicha juda aynan muhim qaror deb hisoblayman. Nimagaki hech qachon mana shu ko'p qavatli uylar joylarini boshqarish bo'yicha biron marta prezidentni qarori chiqmagan. Hozirgi kunda mana shu prezident qarori asosida 5 yillik dasturimiz ishlab chiqilgan. Mana 5 yillik dasturimizda o'sha ko'p qavatli uy joylarini o'sha ta'mirlanmagan joylarni qaytadan ko'rib chiqib ta'mirlash dasturlarini ishlab chiqqanmiz. Albatta 51-52 sonli qarorda o'sha boshqaruv servis kompaniyalarini, boshqaruv tashkilotlarini tashkil etish bo'yicha ham muhim topshiriqlar berilgan. Mana shu topshiriqlar ijrosidan Termiz shahrida boshqaruv tashkilotini eksperiment tariqasida 6 mahallani, 6 shirkatni qamrab olgan o'sha ko'p qavatli uy-joylarga 109 ta uylarni boshqarish tizimini yana takomillashtirish bo'yicha Sarvar Termiz mas'uliyat cheklangan jamiyati boshqaruv tashkilotini tashkil etdik. Mana shu qaror, ushbu farmon qarorlarining ijrosini ta'lim qilgan holda boshqaruv servis kompaniyasi to'g'risida ham umuman shu qarorlar ijrosi bo'yicha jurnalist blogerlar uchun matbuot anjumani uyushtirildi. Matbuot anjumanida shu berilgan savollarga aniq qisqa londa javoblar berildi.